Toshkentda joylashgan Xalqaro Nordik universitetida ilk bor matematiklar forumi bo'lib o'tdi. Universitet tashabbusi bilan o'tkazilgan tadbir IDC bilan hamkorlikda tashkil qilindi. Unda amerikalik va finlandiyalik olimlar, respublikamiz matematiklari, professor-o'qituvchilar, yosh olimlar, o'quv markazlari ustozlari, talaba va magistrlar ishtirok etishdi. Forum doirasida respublikada faoliyat olib borayotgan tayyorlov kurslari matematika o'qituvchilari orasida hamkorlikni kuchaytirishga alohida urg'u berildi. Shu bilan birga o'zaro ilmiy metodologik ma'lumotlar almashishlariga ko'maklashish, yagona standart asosida dars o'tishchilarini ta'minlash, ularni yangi zamonaviy normativ metodik qo'llanmalar bilan tanishtirishga alohida e'tibor qaratildi. Bu forum tashkil qilishdan asosiy maqsadimiz respublikamizdagi barcha matematiklar hamkorligida maktabdan tashqari ta'lim turi bo'yicha abituriyentlar va ixtisoslashtirilgan maktablarga kiruvchi o'quvchilarimiz uchun yangilangan adabiyotlar tashkil qilish va 3-11 sinflar o'rtasida xalqaro Olimpiada tashkil qilishni rejalashtiryapmiz. Asosiy maqsadlarimiz shundan iborat. Mana bugun matematikani o'qitishdagi bir qator kamchiliklarni bartaraf qiladigan yangi kitoblar 10 dan ortiq kitoblarni nashr qilganmiz. Bu nashr qilingan kitoblarimizni avtorlari ko'pchiligi xalqaro olimpiadalarda medal olgan olimpiyistlardan tashkil topgan. Xalqaro Nordik universiteti bilan hamkorlikda xalqaro olimpiada o'tkazishni reja qilyapmiz. Hozircha masalan respublikamizda xalqaro olimpiada kam sonda o'tkazilgan. Shuni va davomiy o'tkazilishi yo'lga qo'yilmagan. Shuni davomiy o'tkazish yo'lga qo'ymoqchimiz. Va albatta Xalq ta'lim vazirligi bilan hamkorlik qilamiz deb umiddamiz. Forumni Xalqaro Nordik universiteti rektori, iqtisodiyot fanlari doktori professor Sherzod Mustafakulov ochib berar ekan, bugungi raqamli islohotlarni jadallashtirish uchun zarur bo'lgan vazifalar, yoshlarni aniq fanlarga, innovatorlik g'oyalarini yaratishga qiziqishlarini yanada oshirish, kelajakda yurtimizning ijtimoiy-iqtisodiy jihatdan rivojlanishini yangi bosqichga ko'tarish xususida to'xtalib o'tdi. 2022 yılda o'tkazilgan xalqaro olimpiadada O'zbekiston 71-ci o'rinni egallagan. Demak, hali qiladigan ishlarimiz rosa ko'p. Nima uchun? Chunki al-Beruniylar, al-Xorazmiylar, o'sha matematikaning asoschilari bugun o'sha ajdodlarimizga munosib avlodlarni yetkazishimiz uchun biz matematika bo'yicha, aniq fanlar bo'yicha hali juda katta ishlarni qilishimiz kerak. Mana shu forum doirasida bugun o'sha nafaqat kitoblarni taqdimoti, balkim bugun ularga yoshlarimizga yetkazishning usul va vositalari bo'yicha bular o'zlari munozara, muhokama qilishadi. Men o'ylaymanki, bu forum doirasida biz kelishib olamiz. Keyingi yilda mana shu 2024 yilda kirib kelayotgan 2024 yilda matematika bo'yicha xalqaro olimpiadani ham mana shu Xalqaro Nordik universiteti platformasida mana shu maydoncha vazifasini o'taydi deb men umid qilaman. Bu yerda maqsad ham xuddi shundan iborat, chunki eng zo'r matematiklarni yig'ib bu 3 bosqichdan iborat bo'ladi. Birinchisi tuman bosqichi, ikkinchisi viloyat bosqichi, uchinchisi esa bu respublika bosqichi bo'ladi va bugungi kunda o'sha xalqaro hamkorlarimiz ham Finlandiya, Amerika Qo'shma Shtatlari va aytaylik Vengriya o'sha davlatlari, Estoniya davlatlari ham yoshlari mana shu xalqaro olimpiadada ishtirok etish istagini bildirgan. Forumda so'z olganlar matematika ko'p fanlarga yo'l ochishi, pedagoglarning mahoratini oshirish orqali yoshlarning aniq fanlarga qiziqishlarini yanada kuchaytirish joizligini e'tirof etdilar. Matematika fanini o'qitishning ilg'or tizimiga o'tish, tayyorlov kurslari va maktabgacha ta'lim hamda xalq ta'limi hamkorligini mustahkamlash xususida fikr almashildi. Forumda ishtirokchilarga xorijiy ma'ruzachilar tomonidan zamonaviy matematika fanining rivojlanish tendensiyalari yetkazildi. Ma'lumot o'rinda IDC 1-11 sinf o'quvchilari, shu jumladan prezident maktablari, Al-Xorazmiy maktabi va ixtisoslashtirilgan maktablarga tayyorlov kurslari tinglovchilari, abituriyentlar uchun darsliklar, o'quv qo'llanmalari yaratib, turli olimpiada va ko'rik tanlovlari o'tkazib kelmoqda.